hazil emas. Qiyomatni dahshati shu darajadaki deylar. A'udhu billahi minashaytonir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azim. Ey odamlar, qiyomatni uni zilzilasi shu qadar og'irki deydi Alloh haq subhanahu va taolo. Odamlarni u kunda ko'rasiz, emiz yotgan onalar bolasini o'zi otib yuboradi qiyomatni dahshatidan. Tug'ilgan chaqaloqlarni qiyomatni vahmasidan sochi oqarib ketib qoladi shu darajada. Payg'ambarlar, maloikalar hamma o'zi bilan ota bola hech kim bilan ishi bo'lmaydi. Hatto payg'ambarlarni, maloikalarni eng ko'p aytadigan so'zlar nima bo'ladi? Allohumma sallim, Allohumma sallim. Allohim o'zimni salomat qilsang bo'ldi, boshqa bilan ishim yo'q. Jonimni beraman, bolamga unimni tikaman, bulimni tikaman. Hatto mana kechagi yomg'irni o'zida kichkinagina yarim soatlik juma kuni yoqqan yomg'irni o'zida uncha-muncha vafodoringizman degan odam tashlab ketib qolgani qancha guvoh bo'ladi. Oddiy maymun bolasiga aytarkan, bolasi uchun jon berarkan, lekin endi suv balallaganda bolasini oyog'ini tagiga qo'yib o'zini jonini saqlaydilar. Bu yolg'on da'volar hammasi. Lekin bizni najot beradigan, bizga qiyomatda ulug'lar bilan birga maqomda bo'ladigan narsa nima? Ya ayyuhallazina amanu taqulloha va kunu ma'as sodiqin. Ey Allohni bor degan bir deganlar, Allohdan qo'rqinglar va rostgo'ylar bilan birga bo'linglar deyapti. Rostgo'ylar bilan birga bo'lishlik, rostgo'ylik insonni qanday bir ulug' darajatlarga yetkazishligi, rostgo'ylikdan ko'rilgan zarar mabodoki yolg'ondan ko'rilgan million foydadan yaxshiroqdir. Sababi o'sha zararingizga ajr olasiz, baxt olasiz, saodat olasiz, mukofot olasiz. U rostning orqasida Robbi Parvardigor turibdi. U rostning orqasida jannat turibdi. U yolg'onning endi ortida nima turibdi? Shayton turibdi. U yolg'onning ortida u do'zax turibdi. Bu yolg'onning ortida achinarlik bir azob turibdi.